solihlarimizni hayotidan ularni go'zal xulqlaridan o'zimiz uchun namuna olamiz imom g'azzoliy rahmatullohi alayhni huzurlariga bir kuni kelib so'rashdi hukm tarki sola namozni tark qilgan insonni hukmi nima agar bizga bugun shunaqa savol beriladigan bo'lsa bizni javobimiz qanday bo'ladi solihlarimiz imom g'azzoliy qanday javob berdilar huk ma masjid namozni tark qiladigan insonni hukmi o'zimiz bilan masjidga olib borishlikdir dedilar dinni tark qilayotgan insonlarga g'azab qilmang ularga dinni o'rgating ularga dinni yetkazing ularni qo'lidan ushlab dinda yurishga harakat qiling mana shu haqiqiy go'zal xulq hisoblanadi